Joriy yil 24-sentyabrdan boshlab Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post va yo'l harakati xavfsizligi, shuningdek boshqa tegishli xizmatlarning xodimlari xizmat jarayonida elektroshok qurilmalardan foydalanishni boshlaydi. So'nggi vaqtlarda ommaviy axborot vositalarida ichki ishlar organlari xodimining huquqbuzarlikni to'xtatish, hujjatlarni tekshirish uchun taqdim etish, ichki ishlar organlariga borish to'g'risidagi qonuniy talablarni uzrli sabablarsiz bajarmaslik, transport vositasini to'xtatish, jabrlanuvchilarga yordam ko'rsatish haqidagi qonuniy talablarni bajarmaslik, hattoki ayrim holatlarda ularga nisbatan jismoniy kuch ishlatish, huquqbuzarlar tomonidan fuqarolarga tan jarohati yetkazish holatlari kuzatilmoqda. Albatta, jinoyat yoki ma'muriy huquqbuzarliklarni bartaraf etish huquqbuzarlar tomonidan fuqarolarning buzilgan huquqlarini qisqa muddatda tiklash hamda javobgarlikning muqarrarligini ta'minlash ichki ishlar organlari xodimlarining birinchi galdagi vazifasi hisoblanadi. Biroq ba'zi hollarda huquqbuzarlar tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari hamda jabrlangan fuqarolarimizning hayoti va sog'ligiga real xavf tug'ilgan taqdirda huquqbuzarlarning harakatlariga zudlik bilan chek qo'yish uchun maxsus vosita hisoblangan elektroshok qurilmasidan foydalanish zarurati tug'ilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining me'yoriy hujjatlarida maxsus vositalar, xususan elektroshok qurilmasini qo'llash bo'yicha aniq mezonlar ko'rsatib o'tilgan. Hurmatli fuqarolar, joriy yilning 24-sentyabrdan boshlab ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik, hokimiyat vakiliga yoki fuqaroy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish oqibatida ichki ishlar organlari xodimlari yoki fuqarolarimizning hayoti va sog'lig'iga real xavf tug'ilgan taqdirda xodimlar tomonidan maxsus vosita hisoblangan elektroshok qurilmasidan foydalaniladi. Elektroshok qurilmasidan foydalanishdan maqsad ichki ishlar organlari xodimlari yoki fuqarolarimizning hayoti va sog'lig'iga shikast yetkazilishini oldini olish, huquqbuzarlarning sog'lig'iga og'ir va o'ta og'ir tan jarohati yetkazmagan holda zudlik bilan huquqbuzarlik yoki jinoiy harakatlarni cheklashdan iborat. Albatta, ichki ishlar organlari xodimi xizmat faoliyati davomida elektroshok qurilmasini qo'llashdan avval maxsus tayyorgarlikdan, davriy tekshiruvdan o'tkaziladi. Maxsus tayyorgarlikdan o'tgan xodimga tegishli sertifikat beriladi. Shu bois Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish instituti, maxsus operatsiyalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi, maxsus tayyorgarlik o'quv markazi o'qituvchilari va malakali tibbiyot xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari uchun o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Mashg'ulotlarda maxsus vositalar, shu jumladan elektroshok qurilmasini qo'llash tartibi, huquqiy asoslari to'g'risida batafsil tushunchalar berib o'tildi. Mashg'ulotlar yakunida xodimlarga belgilangan namunadagi sertifikatlar topshirildi. Yodingizda tuting, ushbu olib borilayotgan sa'y-harakatlar amalga oshirilayotgan islohotlarning barchasi yurtimizda tinchlik, osoyishtalikni saqlash, jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishni ko'zda tutgan.